Har kuni ertalabdan bir osh qoshiqda maydalangan zig'ir urug'larini bir stakan kefirga aralashtirib yeyishni boshlang. Mana shunda sizda ozish jarayoni tezlashadi, chunki maydalangan zig'ir urug'lari sizni oshqozoningizga tushgandan keyin tez ishadi va to'qlik hissini paydo qilishni boshlaydi. Sizda qondagi qand miqdori pasayadi, xolesterinlaringiz kamayadi va undan tashqari bizada bilasizlarmi, kuniga 20-30 gramm kletchatka yeyishimiz kerak bo'lsa, mana shu bir osh qoshiqdagi zig'ir urug'ini o'zida 7 gramm kletchatka bor. Bu degani уже sizni organizmingizda ichak faoliyatlari ham yaxshilanadi degani, chunki kletchatkani har kuni normada yeb borsangiz, qabziyatdan ham qutulasiz, ichak faoliyati ham yaxshilanadi va albatta ozish jarayoni ham tezlashib boradi. Undan tashqari zig'ir urug'larining tarkibida omega ham bor. Bu degani terilaringiz juda ham chiroyli bo'ladi, sochlaringiz mustahkam bo'ladi va go'zal bo'lishingizga ham zig'ir urug'lari yordam beradi. Faqat maydalanganini qatiqqa qo'shib iste'mol qilishingizni tavsiya qilaman.